Dasturimiz davom etadi. Andijondagi kasalxonada sodir bo'lgan portlash haqidagi xabar ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Shahrixon tumanining Qoraqo'rpa mahallasida joylashgan shifoxonada gaz havo aralashmasining chaqnashi sodir bo'ldi. Portlash natijasida bir nafar fuqaro voqea joyida vafot etgan, 11 nafar fuqaro tan jarohati olgan. Mazkur voqea bo'yicha andijonlik muxbirimiz Sardor Otajonov joyiga borib, holatni o'rgandi va mutaxassislar bilan suhbatlashdi. Shahrixon shahrining markaziy ko'chasida joylashgan xususiy shifoxonada yuz bergan portlashni qay darajada ekanligini yerda yotgan oyna siniqlari va bino bo'laklaridan sezish mumkin. Biz voqea joyiga yetib borganimizda qutqaruv guruhi tomonidan qidiruv ishlari davom etayotgan edi. Binoda bino va konstruksiyalarining qulashi holati aniqlandi. Bu bo'yicha ishchi guruh tashkil qilinib, viloyat qutqaruv xizmatlari jalb qilindi. Mahalliy favqulodda vaziyatlar davlat tizimiga kiruvchi tashkilotlar jalb qilingan holatda qutqarishlar amalga oshirildi. Bugun 11 fevral kuni soat 11:30 da Andijon viloyati Shahrixon tumani Qoraqo'rpa MFI Chinobod ko'chasida joylashgan 3 qavatli Ziteri MCJ diagnostika va davolash maskanining 1 qavatida havo gaz aralashmasining chaqnashi sodir bo'lgan. Afsuski, ushbu hodisa oqibatida bir nafar fuqaro voqea joyida vafot etgan, 11 nafar fuqaro turli darajada tan jarohati olib, tuman shifoxonasiga joylashtirilgan. 11 nafar fuqaro jarohat olgan, 1 nafar fuqaro voqea joyida vafot etgan. Jarohatlanganlarga o'z vaqtida tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Stol o'tirganda ichkarida ikkita ishi bor edi. Ikkita ishidan o'tirib chiqib ketdim-da bir lahzada ro'y berdi. O'zim ham qanday bo'lganini bilmayman. Shu tashqariga chiqib qolganimni bilaman. Ikkita qorong'i joydan o'tdim-da keyin yorug'a chiqdim. Tashqariga uchib chiqdim. Tez yordam keldi, olib kelishdi. Hozir hammasi yaxshi. Yaxshi qarashdi. Biz voqea joyiga yetib kelganimizda u yerda bizga 12 nafar xodim jarohat olingani ma'lum bo'ldi. Shundan bitta fuqaro olamdan ko'z yumgan, qolgan 11 ta fuqaroni zudlik bilan shu tibbiyot birlashmasi tez yordam bo'limiga yotqizilgan. Bundan o'ta og'iri bitta bu bemor, bir nafar bemor, bu bemor reanimatsiya bo'limiga nazoratga yotqizildi. Hozirda holati stabil. Bundan ikkitasini kompyuter tekshiruvlari maqsadida biz Respublika shoshilinch tibbiy yordam il markazi Andijon filialiga ko'chirdik. U bemorlarning ham holati hozir o'rta og'ir, stabil holatda. Bundan 4 ta bemorga ambulator ko'ruv ko'rsatilib, bu yerda nazoratda bo'ldi va o'zlari holati yaxshiligi uchun uylariga ruxsat berildi. Bu qolgan bemor 4 ta bemorimiz hozirda shifoxonada nazoratda turibdi. Qolganlari holati yaxshi bo'lgandan keyin ularni ham uyga ruxsat beriladi. Ma'lumotlarga ko'ra, xususiy shifoxona egalari tabiiy gazdan noqonuniy foydalangan, hattoki bino ichidan gaz so'rg'ichlar ham topilgan. Birgina qilingan xato mana shunday ayanchli holatga olib keldi.